Sen dur. Bitta rasm oldim da, mana rasm qarab. Mana shu rasmni sotib pul ishlamoqchiman-da. Shuni qanday yordam bera olasam? Qaysi platformada sotsam bo'ladi? Rasm deysanmi? Endi Telegramda ham solsang bo'ladi-ku. Telegramga mana shunday funksiya qo'shildi. Yana yo bir rasmdan sotishga qiziqman, xolsang tushuntirib beraman-da, mana qaragan. 30-iyun Telegramga mini ilovalar paneli, pulli media va hikoyalarda qidiruv funksiyalari qo'shildi. Bu funksiyalar ko'pchilikka juda ham qiziq bo'ldi va eng qizig'i Telegram Stars bundan oldingi yangilanishda qo'shildi, lekin Telegram bu haqida katta e'lon bermadi. Demak, bugungi videoda biz siz bilan umumiy hisobda 3 yangilanishni ko'rib chiqamiz. Bu Telegram yulduzlari, ya'ni raqamli mahsulotlar va boshqalar uchun to'lov imkoniyati, mini ilovalar paneli, pulli media, hikoyalar qidiruvi va boshqalar hamda 31-iyul amalga oshirilgan yangilanishdagi Telegram brauzer, mini ilovalar do'koni, yulduzlar hadya qilish va boshqalar yangilanishlarini ko'rib chiqamiz. Shunday qilib, biz siz bilan bugungi videoda Telegramni yangilanish haqida batafsil ma'lumot olamiz va ularni sinab ham ko'ramiz. Agar bu sizga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring, chunki Telegramning har bir yangilanishini o'tkazib bo'lmasingiz zarur. Xullas, video mavzusi sizga qiziq bo'lsa, like bosing va menga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmang. Biz esa boshladik. Xullas, birinchi bo'lib Telegram Stars haqida to'xtalib o'tamiz. Telegram Starsga alohida to'xtalib o'tiladigan mavzu, chunki bu Telegramning o'zini valyutasi hisoblanadi endilikda. Bu valyutani siz App Store'dan, Google Play'dan yoki Premium Bot'dan sotib olishingiz mumkin. Hozir bu haqida batafsil ma'lumotni ekran zapchida tushuntirib o'taman. Telegram Stars Telegramda asosan hozirda Telegramdagi mana bunday kontentlarga o'zib sotib olingan kontent kechagina sotib oldim. Buni ham videosini hozir qo'yib beraman. O'shanga ishlatilyapti va bu juda ham zo'r. Ya'ni siz o'z kontentingizni pullashingiz mumkin va bu yordamda men deyarli nechtadir Stars ham ishlab oldim. Mana 22 kishi sotib olgan mana shu rasmni bemalol tarixda ko'rib olishingiz mumkin. Va bu Starslar yordamida siz turli xil botlardagi xizmatlar uchun ham to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Chunki hozir buni ko'rsatib beraman. Nastroykada yulduzlarim bo'limiga kirsangiz, mana bu yerda yulduzlar milliy chatbot. Mana shu chatbotga men to'lov qildim Starsda va admini bilan bog'langan holatda qaytarib ham oldim, chunki bu qo'llanuvchi olingan edi. Ko'rishim mumkin qayerdan qancha kelgani, qayerga ishlatilgani va qayerdan qaytib kelgani. Va hattoki qayerga mayda shuyda ishlatganingiz hammasi ko'rsatilib turadi va buni mana bunday sotib olsangiz bo'ladi. Narxlarini ko'rishingiz mumkin. Agar fragmentdan sotib oladigan bo'lsangiz juda ham arzon tushadi, yo bo'lmasa kompyuter versiyasidan sotib olsangiz ham ancha arzon tushadi. Eng arzoni hozir fragmentda ton evaziga sotib olish va yulduzlarni boshqalarga hadya qilishingiz ham mumkin. Bemalol sinab ko'rishingiz mumkin. Bu juda ham qulaylashgan Telegramni o'zini valyutasi hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, Telegram Stars bu adminlarga ham to'lanadi yoki bot egalariga ham to'lanadi va botlarning balanslari saqlanadi va siz ularni olib turib bemalol nima edi? Fragment saytda sotishingiz, ya'ni tonlarga almashtirishingiz mumkin bo'ladi. Bu o'ziga xos valyuta. Bu paytgacha Telegramda ko'p narsaga to'lovni faqatgina ton orqali amalga oshirilardi yoki boshqa to'lov tizimlari bor edi. Endi Telegram Stars yanada qulay, chunki uni sotib olish Premium Bot orqali yoki App Store yoki Play Market orqali bo'ladi. Aytib o'tganimdek, hozir ekranda chiqib turgan mana bu rasmga ko'rishingiz mumkin, Telegram kanal kreatoriga, ya'ni content kreatorga support donat. O'ziga xos mana bunaqa animatsiyalar bilan donat. Bu tipa TikTok stilida, prime efirga beriladigan sovg'alar stilida, lekin Telegram ko'rinishida. Keyingi mini ilovalar paneli esa bu sizga yanada qulaylik yaratadi, chunki hamster o'ynaydiganlar masalan kod topishadi, o'sha kodni hamsterdan chiqib kanalga qarab, kanaldan yana ko'rib, yana hamsterga qaytishi juda ham qiyin va juda ham ko'p vaqt oladi. Shunchaki endi prolejeniyani pastga surib qo'yasiz va kanaldan o'tib o'sha 1 millionlik kodni ko'rib bemalol yana yozishingiz mumkin. Bu sizlarga yanada qulaylik. Telegram bu narsani o'ylab chiqardi. Mana shu narsa e'tibor qiling. Shunda tepaga surasan, ishlatasan. Endi siz xohlagan rasmingizni kanallarda bemalol sotishingiz mumkin. Telegram Stars evaziga buning uchun quyidagilarni qilishingiz kerak bo'ladi.
Buning uchun Telegramga kirib, istalgan Telegram kanalingizni oching va bu yerdan rasm yuborish bo'limidan o'zingizga yoqqan rasm yoki boshqa media faylni tanlang. Keyin esa bu yerga chiqib, mana bu 3 ta nuqtani bosing va bu kontentni pulli qilish tugmasini bosing. Bu yerda esa Starsdan narx kiriting va tugmani bosing. So'ng izoh yozib yuborish tugmasini bossangiz kifoya. Kanalingizga pulli rasm yuboriladi va ularni barcha ko'rish uchun pul to'lash shart bo'ladi. Starsda tushgan barcha pullar esa kanal balansida ko'rinadi va balansdan bemalol kuzatib turishingiz mumkin. Va bu balansdagi Starslarni qanday pulga aylantirish jarayonini esa istoralarimda joylab boraman. Koyalarni hashtag asosida qidirish reklamasi esa Telegram nagli O'zbekiston haqida belgilab berib ketdi. Chunki Pavel Durov O'zbekistonga tashrif buyurdi va Otabek Umarov bilan ancha joylarga borib sayohat qildi va O'zbekiston haqida joy-joy fikrlarini ham bildirdi va bu fikrlarni bemalol Telegram kanalimda o'qib olishingiz mumkin. Chiroyli qilib tarjima qilib o'zim joylab qo'yganman. Va uning tashrifi bizga ko'p narsalarda plus bo'lishi mumkin. Ya'ni Telegramning ton kriptovalyutasi bizda qonuniylashishi mumkin, chunki bu Qozog'istonda amalga oshdi, lekin bizda hozircha amalga oshgani yo'q. Eslatib o'taman, kriptovalyuta noqonuniy savdosi bizda taqiqlangan. Hoy, shoshmang. Men sizga ajoyib saytni tavsiya qilmoqchiman. Bu sayt PRM4U sayti mana bu yerda chiqib keldi. Bu saytdan siz arzonga nakrutka xizmatlaridan bemalol foydalanishingiz mumkin. Ushbu xizmatlar men ko'rgan eng arzon xizmatlar hisoblanadi va siz bu yerda hattoki Hamsterbot yoki TapSwapga referral yig'ishingiz ham mumkin. Bularni batafsil video opisaniyasida ko'rib chiqishingiz mumkin. Saytdan ro'yxatdan o'tish bo'yicha video qo'llanmasa, men qaysidir burchakda joylab ketiladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Havolasi pastda. Va biz juda ham kutgan hikoyalarga havola widgeti, ya'ni hikoyalarda qo'ysangiz, endi rasmlarning ustiga ham havola qo'yishingiz mumkin bo'ladi, chunki bu Instagramda bor edi, Telegramda faqatgina opisaniyada bo'lardi. Va buni Telegram to'g'riladi va boshqacha ko'rinishda, mana bunaqa ekranda chiqyapti. Shunaqa ko'rinishda qilib qo'ydi. Xohlagan ko'rinishini tanlab bemalol nima qilsanglar bo'ladi. Va xaliroq aytib o'tganimdek, Telegram Stars bu hozirgi oxirgi 30-iyundagi yangilanishda qo'shildi, ya'ni Telegram Starsni tonga almashtirish funksiyasi. Kanallaringizda alohida balansi bo'ladi va o'sha balansda bemalol yechib olib, fragmentda sotishingiz mumkin bo'ladi, tipa. Bu haqida batafsil tushuntirib videoni keyinroq olishim mumkin. Like bosing, esdan chiqmasin. Va eng qizig'i, endi siz Telegramda target, Telegram targeting, ya'ni Telegramda reklama yoqish funksiyasi, buni Instagram targetologlari yaxshi tushunadi. Telegramda reklamalarni Telegram Start yordamida ham yoqishingiz mumkin bo'ladi va bu sizga ancha qulaylik olib keladi. Va video so'nggi yangilanishdan oldinroq olingani uchun so'nggi yangilanish haqidagi xabarlarni ekran zapisda chiroyli qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Birinchisi mana shu brauzer funksiyasi bo'ldi. Endi Telegramning o'zini brauzeri bor va siz Telegram ichidan turib ochgan saytlaringizni bemalol pastga surib qo'yib, keyinchalik bemalol Telegramdan chiqmasdan qarab olishingiz ham mumkin bo'ladi. Bu odamlar uchun juda ham katta qulaylik. Masalan, menga har xil saytlarga o'tib yurish uchun brauzerni ochish, brauzerni yana Telegramga qaytish juda ham yoqmasdi. Bu menga ancha qulay bo'ldi, masalan. Mini ilovalar do'koni esa qidiruv bo'limidan alohida joy oldi va u bo'limga o'tib, siz o'zingizga yoqqan barcha dasturlarni osongina topib, bemalol foydalanishingiz mumkin. Va keyingisi, mini ilovalar siz uchun story yaratib berishi va bu yordamda siz turli xil bonuslar olishingiz mumkin major proyektidan, masalan, yoki AI yordamida ishlaydigan rasm generatsiya qiladigan mini ilovalar yordamida o'zingiz uchun chiroyli AI yasab bergan rasmlarni storiesingizga joylashingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi esa bu Telegram Starslarni do'stlarga sovg'a qilish, ya'ni sovg'a sifatida olib berish imkoniyati. Bu juda ham qulay desa ham bo'ladi. Lekin hozircha ommaviylashmagan va Instagramdan qolib ketmagan holatda storiyalarda ob-havo widgeti ham qo'shildi va ob-havo widgeti Instagramdagidan ko'ra ancha qiziqarli bo'lib qo'shildi. Har doimgidek Telegram Instagramdan qolishmaslik ilojini qilyapti, nima qilsa ham. Keyingisi istoriya coverlar, ya'ni obloshkalari. Endi siz profilingizda istoriyaning qaysi qismi asosiy planda turishini tanlab qo'yishingiz mumkin. Bu profilingiz yana ham chiroyroq ko'rinishini ta'minlaydi. Va menga eng yoqqani oldin IMDb'da bor edi bu funksiya, endi Telegramni rasmiy versiyasiga ham qo'shildi. Endi video xabarlarni yozib olishda flashlight, ya'ni spishkani yoqib video xabarlar yozishingiz mumkin. Bu juda ham qulay narsa. Shunday qilib bugungi videomiz tugadi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing, esdan chiqarmang. Agar sekinroq gapirishni xohlasangiz, like'ni 2 barobar bossangiz ham bo'ladi. Siz bilan Sendorz bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha obuna bo'lish esingizdan chiqmasin.